Ko'pchilik so'raydigan, yuzimda dog' bor, tug'ruqdan keyin qoldi, quyoshdan dog' tushdi deyishadi. Hozirgi kunda Ekspert Farmamizni Faberlikni shakli o'zgargan, imidji o'zgargan. 11.40 yoki 11.63 artikulli kremi, yangicha formati. Sразу oqartiruvchi effekti bor, tarkibida SPF 15 bor. Kunduz kuni surtish mumkin, ham kunduzgi baza sifatida, ham SPF sifatida, ham dog'ni ketkazuvchi krem sifatida ishlatish mumkin. Mana tarkibida vitamin C, akvaftem va mana quyoshdan UVA, UVF va nef nodan nurlanishlardan saqlovchi mineral tarkibga ega. Va mahsulotni sostavi haqida Rossiyani kodi bilan artikuli 12035. Kimni yuzida dog'i bo'lsa, mana shu krem tavsiya qilinadi nabori bilan birgalikda.